Maqtanchoq quyon. Bir o'rmonda kulrang quyon bo'lgan ekan. U juda ham maqtanchoq ekan. Har doim gerdayib maqtanib yurar ekan. Men hech qaysi hayvonlardan qo'rqmayman. Juda ham kuchliman. Hattoki hayvonlar shohi sherdan ham qo'rqmayman debdi. Uning bu gapi darhol sherning qulog'iga yetib boribdi va sher g'azablanib: nahotki o'sha shalpon quloq quyon mendan qo'rqmasa, ishonish qiyin. Ertaga barcha hayvonlar o'rmonga to'planishsin. O'sha yerda quyon bilan gaplashamiz debdi sher. Ertasi kuni barcha hayvonlar o'rmonga to'planishibdi va yashirinib olishibdi. Faqatgina sher quyonvoyga ro'paro kelibdi. Qanday hadding sig'di, shalpon quloq quyon, mendan qo'rqmayman deyishga, debdi sher. Sherning g'azabini ko'rgan bechora quyon dag'-dag' titrab: "Yo'q, sher janoblari, men unday demaganman. Men sizdan qo'rqaman. Axir siz hayvonlar shohi bo'lsangiz", debdi quyon. "Men haligi qo'ng'ir ayiqni aytgan edim. Ha, ayiq polvondan qo'rqmayman degan edim. Ayiq polvon paydo bo'libdi." "Oho! Quyonvoy, senmi hali mendan qo'rqmaydigan, a? Mendan qo'rqmaysanmi? Ayiq janoblari, sizdan qo'rqaman. Men haligi oqsoq bo'rini aytgan edim. Ha, men bo'ridan qo'rqmayman." "Nahotki sen mendan qo'rqmasang, quyonvoy, o'zi bir shalpon quloq bo'lsang, hali sen mendan qo'rqmaysanmi?" debdi bo'ri tishlarini g'ijirlatib. "O'ylab, men sizlardan qo'rqaman. Men haligi ayyor tulki xonimni aytgan edim." "Oho, quyonvoy, senmi hali hech qaysi hayvondan qo'rqmaydigan, o'zi bir shalpon quloq xunuk quyon bo'lsang, qanday sen bizdan qo'rqmaysan?" "Men hammangizdan qo'rqaman, sher janoblari, ayiq polvon, bo'rivoy, tulkixon. Men hammangizdan qo'rqaman." Olibdi. Uning bu holatini ko'rgan hayvonlar uning o'rmondan darhol ketishini va qaytib kelmasligini buyuribdi. Joni omon qolganiga xursand bo'lgandan quyon bunga rozi bo'lib qishloq tomon chopibdi va bundan keyin hech qachon maqtanmaslikka ahd qilibdi.